Hamma-hammaga assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Bugungi video darsimizda biz sizlar bilan ingliz tili 0 dan video darsliklar to'plamining 10-darsini o'tamiz. Va bugungi darsimiz esa 8-darsimiz bilan uzviy bog'liq azizlar. 8-darsimizni ko'rmaganlar albatta uni ko'rib, keyin bu videomizga qaytib keling. Darsimizni boshladik. Demak, 8-darsimizda biz ingliz tilida minnatdorchilikni bildirish, ya'ni rahmatlar turlarini ko'rib chiqqandik. Bugungi videoyimizda esa biz ularga qanday javob berish kerakligini ko'rib chiqamiz. Maktabda asosan bizga thank you degan gapga javoban you're welcome yoki not at all frazalarini, iboralarini o'rgatishadi. Bugungi videoyimizda esa biz sizlar bilan minnatdorchilikka, ya'ni rahmatga qanday qilib javob berish mumkin bo'lgan usullarning barchasini ko'rib chiqamiz va bundan keyin siz, ya'ni mana shu videoni ko'rganingizdan keyin hech qachon zerikarli tuyulmaysiz va balki qiziqarliroq rahmatlarga qiziqarli javoblar berasiz. Demak, bugungi ko'rib chiqadigan iboralarimizni ham biz ikkiga ajratib olamiz azizlar. Ya'ni formal va informal. Nega? Chunki doim hamma narsa rasmiy va norasmiy shakllarga bo'linadi. Demak, not at all, you are welcome iboralaridan, javoblaridan tashqari, siz you are most welcome. You are very welcome. So'zlarni ishlatishingiz mumkin. Va rasmiy shakllarda azizlar. You are quite welcome. Don't mention it. My pleasure. The pleasure is mine. With pleasure. Pleasure. Shakllardagi minnatdorchilikga javoblarni ishlatishingiz mumkin azizlar. Ya'ni javob qaytarishingiz mumkin sizga rahmat deyishganda. Informal, ya'ni norasmiy shaklda esa aynan mana bu ko'rinishda javob beramiz. No problem, no worries. Mana shu no worriesni avstraliyaliklar doimgidek o'zlarining ajoyib ingliz tillari bilan, no worries. No worries, ya'ni no worries so'zini o'zlarining Australian Englishda no worries, no worries ko'rinishida ishlatishar ekan azizlar. Anytime, that's all right. I'm happy to help. It was nothing. Sure, no problem. Mana bu sure, no problem esa aynan USA ko'rinishida, ya'ni American English ko'rinishida. Ko'pincha biz mana shu no problemni filmlarda eshitamiz, to'g'rimi? Yoki qandaydir videolar ko'rganimizda. Chunki Amerikada ko'pincha no problem, sure deyishadi. Kimdir sizga minnatdorchilik bildirganida, ya'ni thank you deganida siz yo'q, menga emas, sizga rahmat deb javob beradigan holatlar ham bo'ladi, to'g'rimi? Mana shunday holatlarda biz intonatsiya bilan, ya'ni so'zga mana shu ikkita so'z thank you so'zlardagi ikkita so'zdan biriga urg'u qo'ygan holatda sizga rahmat deyishimiz mumkin. Ya'ni bunda biz nima qilamiz? Masalan, deylik, bizga thank you deyishdi. Biz yo'q, menga emas, sizga rahmat demoqchi bo'lsak thank you deymiz. Mana shu ko'rinishda minnatdorchilikka javob qaytaramiz. Biror bir qiyin holatga tushib qolganingizda, yoki kasalxonaga tushib qolganingizda, yoki umuman qiyin ahvolda kimdir sizga yordam bersa, do'stingiz, umuman asosan bu yaqin insonlar orasida bo'ladi. Mana shu holatlarda siz thank you deganingizda sizga it was the least I could do deb javob berishligi mumkin. Yoki teskari holat, ya'ni kimdir qiyin ahvolga tushib qolsa, siz unga yaxshilik qilsangiz va u sizga rahmat desa, thank you desa, siz bu qo'limdan kelgan eng kami edi, qo'yursang-chi, hammasi joyida demoqchi bo'lsangiz, it was the least, that's the least I could do
qo'limdan kelgani shu, ya'ni qo'ldan kelgancha harakat qildim, xavotir olma deb minnatdorchilikka javob qaytarishingiz mumkin aysizlar. Yoki juda ham yaqin, mana shu yaqin insonlar orasida mana shunday aynan mana shu qiyin holatga tushgan paytlarda ham aytilishi mumkin bo'lgan iboralardan biri I know you would do the same for me. Yoki I know you do the same for me deyishingiz mumkin azizlar. Va ana endi esa men o'zimga yoqadigan, eng ko'p yoqadigan rahmatga minnatdorchilik iborasini aytmoqchiman. Agar sizga ham yoqsa, siz ham buni ishlatishingiz mumkin. Ya'ni men o'zimga eng, ya'ni qalbimga yaqin rahmatga javob mana shu. Of course. Ha, buni siz albatta deb tarjima qilasiz. Ya'ni bu iboraning, bu so'zlarning tarjimasi albatta. Of course. Ertaga kelasanmi? Will you come tomorrow? Albatta kelaman. Of course I will. To'g'rimi? Lekin rahmat deganda ham biz of course-ni ishlatsak bo'lar ekan. Bu bilan ham menda juda ham bir qiziqarli holat ro'y bergan. Ya'ni bu so'zni ham men avval eshitmagandim. Va bir kuni amerikalik do'stimdan so'rab bilib olgandim. Ya'ni Kate degan dugonam bor edi. Va nima bo'lsa ham, ya'ni rahmat deganimda thank you va hokazo rahmatlar aytganimda u doim of course, of course, of course, of course deb javob berardi. Va menga bu juda g'alati tuyulardi. Endi u paytlari kichkina edim, ya'ni uncha ko'p so'z bilmasdim, ya'ni ko'proq biz British o'rganganimiz uchun American narsalar unchalik tanish bo'lmagandi. Va bu yillar avval bo'lgan voqea va shunda menga buni tarjimasi xuddi konechno degandek tuyulgandi. Ya'ni masalan deylik, kimdirga rahmat desak arziydi deymiz-ku biz, ya'ni hazil tariqasida. Ular ham ya'ni of course so'zini xuddi arziydi degandek gapirarmikin degan xayol kelgandi menga. Va shunda Kate, nimaga unaqa deysan, ya'ni nima degani bu, yo kesatvassanmi, tushuntirib ber menga shuni deganimda u menga anglatgandi. Ya'ni of course, albatta men senga mana shu o'sha nimadir qildi-ku men uchun, men keyin rahmat dedim. Mana shu narsani albatta sen uchun qilaman. Ya'ni san men uchun qadrlisan, albatta sen uchun har qanday yaxshilikka tayyorman degan ma'nodagi rahmat ekanligini tushuntirib berganda va mana shundan keyin of course, ya'ni arzimaydi, albatta so'zi men uchun qadrli bo'lib qolib, mana shu so'zni ko'proq ishlatadigan bo'lganman. Ana endi esa azizlar, sizga aynan qaysi biri yoqdi? Albatta izohlarda yozib qoldiring. Men esa sizlar bilan hozircha xayrlashaman. Keyingi videomizda ko'rishguncha omon bo'ling. Goodbye.